Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. İnşallah bugün demek namazdaki makruhatlar. Demek bu temanı biz devam ettiriyoruz. Bu adaşmasam 4. dersimize. Yok 3 mü? 4 değil mi? Makruhatlar bo'yicha. İnşallah bugün demek biz ko'zni yumushni oldingi safar o'tdik. Endi bu yo'g'i raf'uhuma lis-sama. Ko'zlarni osmonga qadash. O'tdikmi buni? Keyingisi demek 32-chi makruhatlar ikki ko'zni namoz paytida osmonga qaratish. Namoz paytida osmonga qadash. Demak, namoz o'qiyotgan paytda kishi agar ko'zini, ikki ko'zini osmonga qaratsa, odatda bizga biz buni o'tdik, ana tulki sifat bo'lib sajda paytida bu yoqqa qarashni o'tdik. To'g'rimi? U ham makruh dedik. Yoki itni o'tirishiday o'tirishdan ham qaytarildik, ya'ni qada paytida. Demak, bu safar endi ko'z tepaga qarayapti, osmonga qarayapti. Bu holat ham makruh. Rasulullohning hadislari bor. Payg'ambar alayhisolatu vasallam nima dedilar? Mabalu aqvamin. Bu odamlarga nima bo'ldiki? Yarfa'una absorahum ila sama. Ular o'z ko'zlarini osmonga ko'taradilar. Layan tahunna aw latuxtafanna absoruhum. Nima ularning ko'zlari osmongacha ham yetib boradimi? Yoki ular o'z ko'zlari bilan osmonni bir ushlab olishadimi? Nima bo'ldi bu odamlarga? Nima uchun namoz paytida ular ko'zlarini osmonga qadayaptilar deb Rasululloh dashnom berganlar. Haligi namozxon sahobalarga, ba'zi bir e'tiborsiz sahobalarga dashnom berganlar. Biz aytdik, demak, ikki ko'z odobi bo'yicha sajda qilinadigan joyga qadalishligi kerak yoki undan ham pastroqqa qadalishligi kerak. To'g'rimi? Shu odobi dedik. Endi bu holatda ko'z osmonga qarayapti. Demak, bunda tavozelik holati yo'qoladi. Va ko'zni haqqi, namozdagi haqqi berilmay qo'yiladi. Keyingisi, hamyoza tortish. Kishi hamyoza tortishligi. Hamyoza qachon tortamiz biz? Odatda. Uyqu bosganda, uyqu kelganda. Uyqu kelganda odam hamyoza tortadi. Hamyoza qanday tortiladi bizda? Qanday? Ha. Bir haligi badanlar uvishib bir tortishadi, ha? Ah, deb haligi uyqudan turganda, ha? Ha, ana o'shanday. Bu nimadan desa, olimlarimiz aytdilarki, kishi hamyoza tortgani namoz paytida bu dangasaligidan, at-takasul dedilar. Dangasalik unda paydo bo'lishligi. Ya'ni bu ham bir shaytoniy holat. Namoz paytida. Namozdan tashqarida odamni uyqu bosayotganda charchasa, u hamyoza tortishligi mumkin, u tabiiy holat. Lekin men o'ylaymanki, agar o'shanda ham u zikrda bardavom bo'lsa, Qur'onda bardavom bo'lsa, andak mundakda haligi hamyoza tortmaydi yo esnamaydi. Uyqusi kelsa shundoq uxlaydi, tamom. Xo'p, undan tashqari dedilar. 34 amalul qalil, ya'ni oz amal. Oz amalki u namozga qarama-qarshi bo'lsa. Namozga qarama-qarshi bo'lsa. Xo'sh, oz amal bilan ko'p amalning farqi bormi? Nima uchun oz amal deyilyapti? Amalul qalil, amalul kasir. Buni ma'nosi nimada edi? Kim aytadi? Oldingi safar necha bor aytdik bu gapni? Ha, bir rukunda ikki barobar agar ikki marta harakat qilsa joiz. Bir qo'l bilan dedik, to'g'rimi? Bir rukunda. Misol uchun bosh qachidi, boshni qachib qo'ydi, burun qichidi, burunni qichib qo'ydi. Lekin bu bir rukunda. Agar 3-chi martasi bo'lsa, u namozni buzib qo'yadi. Bir rakatda. Yo'q, bir rukunda. Bir rukun degani namozni 6 ta rukni bor edi, eslasangiz.
tashqarisidagi shartlar bor edi, ichkaridagi rukunlar bor edi. Qiyomda turishlik bir rukun. Qiroat bir rukun. Ruku bir rukun. Sajda bir rukun. Qada bitta rukun. Demak, ana shu har bittasida eng kamida demak 3 tagacha harakat qilish mumkin. Uchinchisi buzib qo'yadi. 3 tagacha harakat qilamiz, uchinchisi buzib qo'yadi. Demak, bu 2 ta degani. Buni amalul qalil deydi, ya'ni oz harakat deydi. Lekin shunday bir oz harakatlar borki, ular umuman namozga teskari ishlar. Xo'p, bular qaysilar desa, xo'p, misol uchun deyaptilar, sochni yulish. Bu ham bitta qo'l bilan bo'ladi. Eslanglar, agar biz ikkita qo'l harakati bo'ladigan bo'lsa, namozni buzadi degandik, to'g'rimi? Bir rukunda bo'lsin, bir namozda bo'lsin, ikki qo'l harakatlansa, namoz buzildi, tamom. Lekin bir qo'l bilan ikki martagacha harakat ruxsat ekan. Ani endi bir qo'l bilan sochni uzish mumkinmi? Mumkin, lekin namozda sochni yulish, uzish deyman, yulish nimaga kerak? Demak, sochni yulish harakati bu aslida namozga teskari ish. Lekin burun qichsa, burunni qichib qo'ysa, endi u namozni ichida bo'layapti, burun qichyapti, tamom. U tabiiy holatda chiqadi. Burunizni bir qichib qo'ymasangiz, u to'xtamaydi. Sizni qiynab qo'yadi, xayolingizni buzib qo'yadi. Lekin sochni yulish nimaga kerak? Demak, shunaqa holat bo'lgan. Sochni yulish holati bo'lgan. Undan tashqari yoki chumolini ushlash. Ana badanda chumol yuradi, tip-tip kelyapti. Bu chumolni uyda ustida turibdimi, nimada bu? Uyda o'tirsa-ku, o'qib bo'lmasa kerak, namozni o'qib bo'lmasa kerak. Xullas, bir chumol o'tib ketyapti, ustiga chiqdi. Sal qadada o'tiribdi. Qadada turgan payt ustidan shunday chumol o'tyapti. Hassan deb bitta o'rib tashladi. Yoki shuni ushlab oldi. Yo'q, makruh. Bitta qo'l bilan bo'layapti. Lekin bu makruh amal. Burun qichsa, burunni qichig'ini qo'yishlik u makruh emas edi, chunki bitta qo'l bilan bo'layapti u ham. Lekin u amalul qalilga, bu ham amal oz amalga kiradi. Lekin bu hojat yo'q aslida uchmolni itarishlikka. Siz shunday ham o'qiyversiz, chumol o'tib ketaveradi, siz namozni shunday ham tugataverasiz. Lekin o'sha chumolga tegish kerak emas-da, o'tib ketsin qo'ying. Ana shunisi, ana endi savol. Ana shu yaxshi savol. Agar badanga kirib qitiqlasa, qitiqlasa-chi? Yoki tishlasa-chi? Ha. Ha, ana endi u ikkinchi masala. U ikkinchi masalada tishlagan joyiga burib qo'yasiz. Hassa nima deysiz-da? O'lsa o'lsin. Nima uchun sizni tishlayapti? Tushunarli, ha? Xo'p, har bir hasharot deki, u odamga zarar bersa, uni o'ldirishga ruxsat bor. Har bir hasharotiki odamga zarar bersa, chumoli odamga zarar berishni boshladimi, uni o'ldirishga haqqimiz bor. Ya'ni bizni oilamizga. Tarakan zarar beradimi? Beradi. Qiras. Pashsha zarar beradimi? Beradi. Zarar berganda o'ldiringda, zarar bermasak qolsa yugur-yurmang. Bo'lmaydi unda. Bittasi so'rayapti. Domlo dedi, men dedi, o'zim cho'lda ishlayman dedi. Ana Lukoil gaz ishlari bor-ku, neft gaz ishlari. Namozxon yigitimiz, o'zimiz jamoatimizdan. Hozir yo'q, lekin u bu yerda. O'sha aytayapti. Domla dedi, men dedi, YouTube'da ilonni o'ldirishlik haqida o'qib qoldim. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ilonni ikki turini ko'rsangiz o'ldiring deganlar. İkki turini. Chunki u ikki tur shunday zarar kunanda ekanki, odamni ko'rsa zarar berar ekan-da u. O'shani o'ldirishlikka ruxsat berganlar. Bittasi ana bu tepasida oq qorasi bor-borku. Haligi tepasida oq qora noq chiziq ketgan. Ko'kildor. Ko'kildor? Yo'q, ko'kil boshqa, oq qorasi boshqa. Ikkinchisi o'sha ko'kildor bo'lsa kerak. Ana bunaqa bitta unisi bor. Chiqib turadi ana shu yeri. Ana o'ynab turadi ana shu yeri. Ana o'sha ikki xil turni o'ldirishlikka ruxsat berganlar Rasululloh. Endi u o'shani o'qibdi-yu. Cho'lda emasmi uning ishi? Buxorodan 300 km cho'lda. Deydi, o'zi shofirman deydi. Shu to meni odamlarim osha olib boradigan odamlarim ishini bitirguncha men kutib o'tiraman mashinada. Shu hadisni o'qiganimdan keyin qo'limda bir kattaroq narsa olib, shu cho'lda qidirib yuradigan bo'ldim deydi. Shu ilon qani chiqsa-yu o'ldirsam deydi. Endi u sunnatga amal qilmoqchi-da o'zicha.
Maytım aka, şu ilonla sizin dastasından koşup 300 kilometre şehirden taşkın çıkıp gitken. Siz ise ulanı oğla yürüpsiz. Koyun deyince ulanı. Yani zarar birme yaptı ki. Şunu yapsız mı? Eğer zarar birse öldürün. Bu mesela ne maklasını öldürüp. Koyun yaşayabilirsin. Uyum hayatı bor. Uyum Allah'ın zikrini kıladı. Ve o kazan. Kalta kesek ne hem öldürüşlük gerek. Çünkü kalta kesek eğer bizni okatlarımızga, sularımızga, yiyidigen narsalarımızga kirse o konu virüs. Onu öldürüş gerek bir şey. Harom kıladı, rasa o kıladı. Yani virüs ku bunu. Kasallik tarkatadı o. Şunlarla ya. Xullas hasharotlar masalasi shu. Ya'ni zarar bersa qarshi harakat qilamiz. Zarar bermasa yashayversin. O'tib ketdi ari. Qo'y o'tib ketsin. Yo'q, uni o'ldiraman deydi. O'tib ketsin qo'y. Orqasidan yugurma. Xullas-da. Keyin yana nima bor deyaptilar? Yana esingizda bo'lsa, urush namozini o'tgandik, ha? Urush bo'lib qolgan holatda namoz o'qish holatini tushuntirib beruvdik. Haligi doskada oldinga, orqaga borishligi. Eslaringizdami? Eslayapsizlarmi? O'sha urush paytida hattoki namozni tark etmaslik kerakligi haqida aytuvdik. Misol uchun, bu panada musulmonlar turibdi, narigi tomonda kofir dushmanlar turibdi. Ikki taraf o'rtasida urush ketyapti. Ha, yoki ana O'zbekistonga kimdir bostirib keldi, xudo qilmasin hech. Lekin shu urush holati paydo bo'ldi. Urush kerak, vatanni himoya qilishlik kerak, xotinni, bolachaqani himoya qilish kerak. Nima qilish kerak? Lekin namoz ham bor, namoz tark etmaslik kerak. Shunda aytayaptilarki, siz namoz o'qib turgan paytingizda dushman paydo bo'lib qolsa deyaptilar. Masalani qarangda. Va minhu ar-romyatu anil qawsi marratan fi solatil khawfi kalmashi fi solatihi. Xavf namozida u urush bo'lishligi mumkin yoki bir xavfli bir zona bo'lishligi mumkin. Ana shunaqa bir joyda agar siz namoz o'qib turgan paytingizda sizga bir hamla bo'ladigan bo'lsa, kamonni olib o'tish o'q otishlik yoki hozirgi zamonda pistoletni olib o'tishlik. Namoz vaqtida sizga hujum, sizni hayotingizga xavf soladigan holat dushman kelib qolsa, yoki bir vahshiy hayvon kelib qolsa, pistoletingizni olib otishlikka haqqingiz bor. Otgan joyingizdan keyin yana namozni o'qiyverasiz. O'ldimi? O'ldik, tamom deb o'tiraverasiz. Ottimmi? Ottim. Ha, maqsad namoz buzilmaydi. Endi shu holatda ham savol kelib so'rashganda, vaqtida odamlar shu urush qilyapmiz, bittasiga ottim, namozimni qayta o'qiymi yo'q, o'sha joydan davom ettiraymi deganda. Ha, dushman o'ldimi? Ha, davom ettiraverdi. Xullas, men aytmoqchimanki, namoz har qanday holatdan tashalmaydi. Bu bir masala. Ikkinchisi, urush paytida ham namoz o'qilgan paytda bir qo'llab harakat qilishlik aslida makruh emas. Aytayaptilar. Ana shu narsa makruh bo'ladi qachon? Otganingizdan keyin yana yurishni boshlasangiz. Chunki yurishlik namozga teskari narsa u. Endi siz otganingizdan keyin haligi tegdimi yo'qmi ko'ra olmadingiz. Borib yurib ko'rasiz-ku, mana otib qo'ymasin deb. Ana o'sha yurishligingiz makruh deyaptilar. Otishligingiz emas. Yana keyingisi, ahzul qomla, misol uchun bitni sochdan olishlik. Oldingi davrda tozalik darajasi hozirgi bizdagi holatda bo'lmagan. Ya'ni boshda bit bo'lishligi normal holat bo'lgan. U hozir bizda agar bir bitni ko'rsa, sochni hammasini olib tashlaydi, yo'q olsin bitta, to'g'rimi? Lekin oldingi davrda odatiy hol bo'lgan. Namoz o'qiyotgan paytda bitni ushlab qolsa boshida, qichidida bitni ushladi. Oldi-yu o'ldirdi. Nima bo'ladi desa, makruh bo'ldi bu ishing deydilar. Ha? Ha, Hazrat Imom Shofiy bitning qoni ham namozni buzishlik ehtimoli bor degan hadis rivoyatlari uchun bu kishi ham Nurul Izohni muallifi ham bitni o'ldirishlikdan ehtiyot bo'linglar. Garchi bizni mazhabimizda buzilmasa-da namoz deydilar, lekin shu Imom Shofiyni gaplari hurmatidan ehtiyot bo'linglar deydilar. O'sha qon chiqadigan misol uchun pashani o'ldirsam qon chiqadi-ku. Bitni o'ldirsa ham xuddi shunday. Ehtiyot bo'linglar, o'ldirmanglar namoz paytida deydilar. Namozdan chiqdingizki keyin uraverasiz. Xo'p, keyin yana it, chumoli, burga, xo'p, lardan ehtiyot bo'lishlik kerak dedilar. Xo'p, undan tashqari deyaptilar, la yajuzu indana ilqo qushriha fil masjid yoki qishriha fil masjid.
Bizning nazdimizda, ya'ni Hanafi mazhabida demak bir ortiqcha terini masjidga tashlash joiz emas. Bu o'sha masjidni toza tutish masalasi. Misol uchun masjidda o'tiribsiz zikr qilib, yoningizga bitta haligi chivin keldi, bir urdiz qo'lingiz bilan o'lib qoldi. Siz namozda emassiz. Endi o'shani shundoq masjidda qo'yishlik joiz emas. Uni olish kerak, sekingina chiqarib tashlash kerak. Turish yo'qmasa cho'ntakka tiqing. Tiqasizmi cho'ntakka? Cho'ntak bo'lmasa? Yo, ishni qilmang. Yo, ishni qilmang. Xo'p. Endi keyingisi taghtiyatu anfihi va famihi. Og'zi va burunni og'zi va burunni yopish makruh. Yopish makruh. Xo'p, savollar bormi? Maska taqish. Og'iz va burunni yopish namozda makruh. Hamma qarab o'tiribdi. Yo'q, latta bilan to'sish. Latta bilan to'sish yoki boshqa narsa bilan to'sish. Buni hattoyinki makruhi tahrimiy dedilar. Makruh. Hozir aytaman. Buni olimlarimiz og'iz va burunni yopishni makruhi tahrimiy dedilar. Tahrimisi haromga yaqin dedilar. Bu odatdagi kunlar uchun. Kasalmand yo ehtiyot qilishlik ma'nosida emas. Agar ana bizda bu masala yozilganda epidemiya bo'lmagan. Haligi karantin boshqa narsalar bo'lmagan. Bizda karantin bo'lganda biz nafaqat og'iz burnimizni yopdik, saflarimizni ochib tashladik-ku. Manga yaqinlashma, yaqinlashma deb namoz o'qidik-ku. Vaholanki safni orasini ochib qo'yishlik shayton kiradigan mahal edi, ya'ni o'rin edi, to'g'rimi? Lekin shunga fatvo chiqarildi va hammani shunga da'vat qilindi. Agar shunday qilmasak ham namoz o'qimasdik-da. Umuman jamoat bo'lib o'qimagandan ko'ra shu manga yaqinlashma deb namoz o'qishlik yaxshiroq-da. Lekin alhamdulillah hozir bu narsa ko'tarildi, o'z o'rniga tushdi. Endi o'z o'rniga tushgan payt maska taqmaylar. Kim taqib kelgan? Maskani biz ehtiyoj uchun, ya'ni ehtiyot uchun taqamiz. Bu yaxshi bu. Lekin ana ko'ryapsizlar, namozda taqishlik yaxshi emas ekan. O'sha uchun mayli kasalman kishilar bo'lsa taqsin, chunki o'sha virus tarqalmasin deydi, o'zini himoya qiladi. Lekin boshqa payt qilmanglar. O'zi agar shundoq olsangiz, maskani huda behuda kiyib taqib yurish, masalan, toza havoda taqib yurishlik, hech kim bo'lmagan joyda taqishlik, uyda ham taqib yurishlik, pasuda yuvganda ham taqib yurishlik. Bu mumkin emas. U og'izdan karbonat angidrid chiqib, haligi maskada to'planadi. Og'izdagi viruslar maskada to'planadi va siz yana uni qaytadan nafas olasiz. Siz kislorod emas, siz karbonat angidrid nafas olasiz. Va oxir oqibat nima qilasiz o'zingiz? Battar kasal qilasiz. Hazrat Payg'ambar alayhisolatu vasallam puflab ichishlikdan qaytardilar. Issiq suvmi, sovuq suvmi ahamiyati yo'q. Suvga, choyga yoki suyuqlikka puflab ichishlikdan qaytardilar. Olimlar buni makruh deyishdi. Nima uchun desa, ana hozirgi olimlar aniqlayaptiki, o'sha puflaganda og'izdagi viruslar o'sha suyuqlik choyga, suvga o'tadi. Siz yana uni qaytadan iste'mol qilasiz. U badaningizga zarar, kasallik olib keladi. Rasululloh 14 asr oldin bu narsani qaytardilar. O'sha uchun maskani huda behuda taqmanglar. Taqqan kishi bo'lsa yechkin deyinglar, yechtiringlar. U kasalda u, bechora kasal qiladi o'zini o'zi. Epidemiya bo'lganda mayli taqsin, ham mayli zarari yo'q. O'zi kasal bo'lsa haqiqatda, u ham bo'lsa har 2 soat, 3 soatda o'zgartirish kerak maskani. Mani maskamga 1 hafta bo'ldi. Mashinamda turibdi, men taqmayman. Shu korzinga kirganda taqiman, boshqada taqmayman. O'sha ham haligi pistolet bilan haligi qiladigan bor-ku, sepa degan, antiseptik sepa degan. O'shanda o'tib keyin yechib qo'yaman. To'g'risida
Endi hozirgi haligi hamma joyda bemalol bo'lgan paytda bular hozir qattiq ushlagan. Bu ham noto'g'ri. Bu ham noto'g'ri. Yo'q, biz ana men ham shamollaganman, men ham kelaman. Gap shundaki, shamollash oldin ham bor edi. Faqat bizni miyamizga shamollagan kishiga nisbatan oxirgi 2 yil juda qo'rqinchli tasavvurlar paydo qilindi. Siz buni to'g'ri tushuning. Biz oldin ham shamollardik, oldin ham balnitsalarga kirishdan oldin ehtiyot bo'ling, grip, maska taqing deyilardi. Lekin bironta doktorni maska taqqanini ko'rganmisiz? Shu operatsiyaga kirgan payt taqmasa boshqa payt taqmaydi bechora. Lekin siz bilasizmi, balnitsada o'zini qonun qoidasi bor. Bu karantindan oldingi gaplarni aytayapman, karantindan keyingi emas. Har nech 2 soat, 3 soatda o'sha ish vaqti 8 dan to 5 gacha. Ranglari o'zgartirilgan maskalar taqishligi kerak. Doktorlarni o'zi qoidasi shunday bo'ladi, lekin birontasi taqmaydi. Tan olishi kerak. Hech kim taqmagan. Qaysi birlarsiz ko'rsizlar taqqanini? Hech kim ko'rmagan. Gap shundaki, bizga oxirgi 2 yil qo'rquv paydo qilindi. Va bu qo'rquv yaxshilab ishlandi va ko'pchilik ham Alloh umrini uzoq qilsin, ko'pchilik aligilar ketganlar ham bo'ldi, shahidlar ham bo'ldi. Xullas, gap shundaki, endi qo'rquvlarni ketkazaylik. Biz bekorga 5 juma qo'rquv haqida gapirdikmi? 5 ta juma qo'rquv haqida gapirdim men. Nima uchun gapirdim? Qo'rquvlarimizni tarqatishlik uchun. Tushunarli, ha? Qo'rquvni olib chiqib tashlaylik o'zimizdan. Qo'rquv bor ekanmi, kasallarimiz avj oladi, immunitet tushadi. Qo'rquv yo'q bo'lsa, ishimiz 5 taom ketaveramiz. Ya'ni voqealikka to'g'ri baho bera olamiz. Savollar bormi? Allohim ilmlarimizni ziyoda qilsin. Allohim qo'rquvlarimizni ketkizsin.